Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, hurmatli fuqarolar. Kecha videorolik tayyorlagandim. O'sha yakka tadbirkorlar va o'zini band qilgan shaxslar 2026-yil 1-yanvardan o'z qat'iy soliq to'lamasdan 1% aylanma soliq to'lashi bo'yicha ro'yxatdan o'tishlari kerakligi to'g'risida. И buni 100 000dan oshiq tadbirkorlarimiz, fuqarolarimiz ko'rgan. Juda ko'p kommentariyalarda manga ro'yxatdan o'tish bo'yicha ham bitta videorolik tayyorlab tashlang deyishgan. O'zim ham va'da beruvdim, keyingi istoriyarimda qo'yaman deb. Bu bo'yicha o'sha Play Marketdan Paynet ilovasini yuklab olasiz va uni xizmatlar bo'limida xolis degan bo'lim bor. Xolisni скачать qilib olsangiz, o'zi chiqadi. Фамилия, имя, отчество ngizni to'ldirasiz, yashash manzilingizni to'ldirasiz va Face ID orqali yuzingizni ro'yxatdan o'tkazganingizdan keyin sizni o'sha pastda tadbirkorlik guvohnomangiz yoki o'zini band qilgan to'g'risida guvohnomangiz shakllanadi. Shakllangandan keyin bo'ldi, siz faoliyatingizni boshlaysiz. Уже sizga ro'yxatdan o'tganingizdan keyin sizga buxgalter kerak emas, elektron imzo kerak emas, bankka borish kerak emas и terminal ham kerak emas. Unda nimalar bor? Ilovada to'lovlarni qabul qilish bo'limi bor, hujjatlarni imzolash bo'limi bor, soliqlarni to'lash bo'limi bor, mablag'ni boshqarish bo'limi bor va 2026 1-yanvardan o'sha 1 foizli soliq hisoblash ham bor ichida, оборот ingizdan to'g'ridan to'g'ri avtomat ravishda. Paynet xolis orqali qanday to'lovlarni qabul qilsak bo'ladi? Paynet xolis orqali siz bemalol naqd pullarni qabul qilishingiz mumkin, terminal orqali to'lovlarni qabul qilishingiz mumkin, hattoki shartnoma berishingiz ham mumkin. Shartnoma berish uchun siz o'sha oluvchini telefon nomerini terib, shartnoma shakllantirasiz, u 24 soat amal qiladi. И xolisda nimalar mavjud bo'ladi? Qancha soliq to'lash kerakligi va oylik qancha aylanmangiz borligi va soliqlar qachon va qancha marta to'langanligi sizda ko'rinib turadi. Bundan tashqari, har oy yakunida o'zi avtomat ravishda hisobot shakllantiriladi va soliq organlariga o'zi avtomat ravishda yuboradi va o'sha 1% miqdorida solig'ingiz hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat, sog' bo'linglar.